Boy akam, qop qora Gentradan juda ham zerikib ketdingiz. Hozirgi погода ga qora bori yemaydi. Mana siz uchun hozirgi погода da mana kelishdi. Oppoq, qarang. Bir kir joyi ham yo'q. Kirligi bilinmaydi ham. Optra американка lar taqilgan. Mashinamiz без люк, avtomati bo'ladi. Tayyor olar ekansiz, minar ekansiz. 2023 ekan bor. Videoga bitta like bosib qo'yasiz. Joningiz sog' bo'lsin, от души hurmatdasiz. Holatini qarang, mashinani qirilgan, chizilgan joylari yo'q ekan. Tayyor olar ekansizlar, minar ekansizlar. Mafonlari bor. Bitta shu люк i yo'q varianti, ABS diska hammasi bor ekan. Mana. Salonlari ham chiroyli bo'lib turibdi. Nima deyapti? Boy akam, bosib yuborasizmi? Narxini yaxshi narx qo'yib beraman. Optra stoplar qo'yib qo'yilgan. Xo'p, kuzovda ham shilingan joylari yo'q, qirilgan joylari ham yo'q ekan. Краска si top-toza ekan. O'zingiz uchun bemalol kelasiz, проверка qilasiz. Sizga yoqadigan bo'lsa, закладка ni berib, baraka qilib yuborishingiz mumkin bo'lar ekan. Egalari bilan talashib, tortishib, генеральный доверенность ga ham siz uchun ko'ndirib qo'ydim. Shu mashinamiz 2023-yilda ishlab chiqarilgan, yurgan пробег i 40 ming. Краска si toza, sizlar uchun arzon bo'ladi. 12 600 dollarga qo'yib beramiz. Shu mashinaga bitta Malibu panorama lyuk shunda ochib turib, ha, maza qilib yuborasizmi? Shu videoni срочный Gentrani ishqibozlariga поделиться qilib qo'yamiz. Joninglar sog' bo'lsin, arzon birovdan uzoqlashmanglar.